Mamlakatimiz aholisining 30% 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar tashkil etadi. Ularning ta'lim olishi, kasb-hunar egallash uchun esa keng sharoit yaratilgan. Shu bilan birga yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni tashkil etish dolzarb masalalar hisoblanadi. Yoshlar qanchalik ma'naviy barkamol bo'lsa, turli yot illatlarga qarshi immuniteti ham shunchalik kuchli bo'ladi. Davlatimiz rahbari joylardagi madaniyat markazlari, musiqa va san'at maktablarining moddiy texnik bazasi va ulardan foydalanish holatini o'rganib, ularning faoliyatini yaxshilash bo'yicha topshiriqlar berdi. Shu munosabat bilan Surxondaryo viloyat xalq ta'lim bo'limi va Muzrabot tuman xalq ta'lim boshqarmasi bilan hamkorlikda tumandagi maktablarda 5 tashabbus doirasida hamda Yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha o'rganish ishlari o'tkazildi. Unda tumanning 14-chi, 31-chi, 4-chi hamda 8-chi umumta'lim maktablari faoliyati o'rganildi. 14-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha 500 ga yaqin, 31-chi sonli maktabda esa 400 dan ortiq daraxt va issiqxona, 4-chi maktabda 600 ga yaqin o'simliklar hamda 8-chi maktabda 450 dan ortiq meyvali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilgan. Maktabimiz hovlisiga 2018 yilda mana shunday bir kichikgina bir bolalarga ko'rsatish uchun biologiya darslarida foydalanish uchun issiqxona tashkil qilganmiz. Issiqxonaga 16 tub limon ekkanmiz. 16 tub limonimizdan hozir 15 tub ko'karib, gullab hammasi turibdi. Bu yilimizda 20 ga yaqin hosil berdi. Mana xudo xolasi bu bahorda hozir gullayapti, hammasi limonlarimiz gullab turibdi, ko'rinib mana bilinib turibdi. Bu yil endi ko'proq hosilamiz. Albatta bu bolalarimiz uchun darslarda foydalanish uchun. Qayd etilgan maktablar o'rtasida 14-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi yaqinda bo'lib o'tgan 5 tashabbus maktabda respublika onlayn ko'rik-tanlovida qatnashib, faxrli 3-chi o'rinni egallab, musiqa asboblar to'plamini qo'lga kiritdi. 5 tashabbus doirasida maktabimizda juda ko'p yaxshi ishlar olib borilmoqda. Ayniqsa musiqa, san'at ni rivojlantirish borasida maktabimizda musiqa o'qituvchimiz rahbarligida juda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Mana yaqinda bo'lib o'tgan onlayn o'sha xor jamoamiz onlayn tarzda bo'lgan tanlovda 1-chi o'rinni egallab, juda katta yutuqlarni qo'lga kiritdi va mana shu Xalq ta'lim vazirligi tomonidan juda ko'p musiqa asboblari bilan taqdirlandi. Bu bizni juda ham quvontirdi. Sababi chekka qishloqlarda hali musiqa asboblarimiz yo'q edi. Bu esa musiqani, ma'naviyatni, madaniyatni rivojlantirishga juda katta hissa qo'shdi. Yoshlarga juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Bizning bo'sh kunimiz aslo yo'q. Bo'sh bo'lsak ham biz maktabimizga kelib, sport, navo, to'quvchilik, to'garaklariga qatnashamiz. Biz prezidentimizdan shunchalik minnatdormiz. Bizning bo'sh kunlarimizni ham unumli foydalanish uchun juda katta imkoniyatlar yaratib berayotganiga. Muassasaning madaniy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari san'atni ardoqlaydigan pedagog sifatida tumanga tanilgan bo'lsa, o'quvchilar o'rtasida musiqa ustoz degan nom qozongan. Hozirgi kunda o'qituvchining bir talay shogirdlari ustozlaridan musiqaning sir-asrorlarini o'rganib, respublika miqyosida o'tkazilib kelinayotgan ko'rik-tanlovlarda faxrli o'rinlarni egallab kelmoqda. Xulosa o'rnida ta'kidlash joizki, viloyatimizdagi barcha maktablarda 5 tashabbus doirasida tadbirlar davom etmoqda. O'rganish ishlari esa har bir maktabda o'tkazilishi rejaga kiritilgan.